Excel'de tartib raqamini kiritishning oson yo'llaridan biri, demak, misol uchun 1 dan boshlaydigan bo'lsak, 1 ni bosib turib, keyin burchakdagi nuqtasini ustiga mishkezni olib kelib va klaviaturada Ctrl knopkasini bosgan holatda raqamni pastga tortadigan bo'lsangiz, demak, tartib raqami chiqadi. Shunchaki Ctrl ni bosmasdan turib tortganingizda, o'sha sonni o'zini kopiyasini o'tkazib beradi. Faqat va faqat Ctrl ni bosganingizdagina tartib raqami sizda paydo bo'ladi.